Mirishkorlik yoshlarning bandligini ta'minlash maqsadida mehnat yarmarkasi o'tkazildi. Qashqadaryo viloyati Mirishkor tuman hokimligi, Davlat xavfsizlik xizmati hamda O'zbekiston yoshlar ittifoqi Mirishkor tuman kengashi hamkorlikda 2018-yilning 31-may sanasida kollej bitiruvchilari va uyushmagan yoshlarning bandligini ta'minlash, ularni chetga chiqib ishlashlarining oldini olish maqsadida qishloq xo'jaligi haydov texnikalari yarmarkasi tashkil qilindi. Ushbu yarmarkada Amerika Qo'shma Shtatlarida ishlab chiqarilgan, tumanga lizing asosida keltirilgan 55 dona John Deere haydov texnikalari yarmarka ishtirokchilariga tanishtirildi. Mehnat yarmarkasi orqali oylik maoshi boshlanishiga 1 million so'm bo'lgan texnika haydovchisi, mexanik va yoqilg'i ta'minlovchisi kabi ish o'rinlari qatnashchilarga taklif qilindi. Ushbu dastur orqali 150 nafar kollej bitiruvchisi va uyushmagan yoshlarning bandligini ta'minlash mo'ljallangan. Ishga joylashtirish uchun hujjatlar qabul qilish 31 mayning o'zida boshlandi. Ishga qabul qilinuvchilar tuman markazidagi Yodgor Fayz Tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyatda 15 kunlik malaka oshirish o'qishidan so'ng mehnat faoliyatlarini boshlashadi.